O'chir ovozingni. Qaysi maktabdan keldilaring? Qani kuratoring, saflan. Военкомат mi katta xola uyga kelmagansanlar, to'g'ri turlaring. Kirasanlar hozir. Yechinmaysanmi sen? Ustoz, nima bir kun oldin aytib qo'ymadilar? Tayyorgarchilik qilib kelardik-ku. Yechaver, manda ham shu ahvol. Ey, Temirliknikida shalaq deb soladi. Yo'q, ey. Man ikkinchi marta kelyapman, bilaman. Jara unchalik emasdir. Qo'lingga soladi, tirnog'ingni olmagan bo'lsang. To'g'ri, nimani o'ylayapsan? Shunaqa yoqmayapti mana shu пацан lar bilan birga o'tish. Hozir kiramanda негодуя urdirib chiqib ketaman. San yechinmaysan. Propiskangiz o'zgarmaganmi? Chiqmayapti-yu deysiz. Nimaga chiqmaydi? Opa topinglar, man bir yillik harakat qilyapman-da. E, nima bu? Ha, ichingda yo'qmi? Tirjayma, yech, yalang'och o'tasan. Anqaymalarni to'g'ri tur. Yech. Opa. Yeche, bolam tengisan-ku. O'giril. Ay, o'giril dedim senga. Qulog'ingni pardasi shiram bor deyishdi. Borib ablasiga yotib davolanib keldim. Yo. Nega? Mana yaxshi ko'rinmayapti, nima u? Olma rasmimi? O, P, R, hamma harfi ko'ryapman. Hali oynasini taqqanim yo'q-u. Bir yillik armiyaga ketasan, Godi. Yo, men nigodiyman, aka, sizni ham ko'rmayapman, ko'zim yaxshi ko'rmayapti. Godi. Keyin plastik stoping bor deyishdi. Yana ablasiga bordim. Birinchi stoping bo'ladi deb aytdi. Chiqmayaptimi, opa? Uyda nimaga deraza bo'ladi? Menga qarang, opa, 20 ta bir bitta savol beryapsiz, joningizga tegmadimi? Samolyot nimaga osmonda uchadi? Отклонение. Qanaqa отклонение? Псих. Qanaqa псих nima deyapsiz? Agressiya ko'ryapman. Opa. Davolasa bo'ladi, hech qisi yo'q. Следующий. Voy. Opa, bu sizga. Voy, Mikoku. Qovunligi, bu olchaligi. Shularni ichib, delam topib qo'yarsiz. Voy, xo'p bo'ladi. Faqat iltimos, sras telefon qiling. Bu yil ham qolib ketmay armiyadan. Xo'p, Xo'p. xo'p. Mikko uncha-muncha ishlarni hal qilib oladi-da. Shikoyat, toshmalaring yo'qmi? Qo'ling ko'tar. Ko'tar tepaga. Boyama, shunga uyalmassanmi, jipiriqdek bo'lib turib. Qani ishtonni yech.